Basim.net'te premyera. Erta bahor, yomg'irlar yog'ganda, ko'cha atrof gullar bilan to'lganda, ertalabdan fitnesdan qaytarman, kecha yozgan hitlarimni aytarman. Bir yigit turar, turardi bekarda, men esa sal tormoz bosdim Bugatti'da. Qo'limda pul, yigitni ko'zi menda, usti boshi ko'chada zo'rlar shulayishdaman erta kechada urilaman turtilaman men odamlarga qizlar bilan yurganda kichkina yo'lchada erinmasdan taksofonni yoniga borib jeton olib o'sha eski nomerni terib dugonalarimni chaqiraman bir pasda yetib kelar tezda marshrutka tilmasda. Basim.net yulduzlar siz bilan birga. Shu bo'ldi.
нормальный крыша. Мини соты болен на кича до старым сова колды янги лежа. А чё и ближе подарок из Парижа. Энда мен хам пио дома с монета ге янги мерсом келады. О там Москвадан ю борады лекин бар мамо тугылады койданы булмайман. Анхор бойы да кафеда танышкамы. Xorazm.net'da premyera. Bokka kirsam maylimi, gullar tirsam maylimi, kelin bilan kiyovni tabriklasam maylimi. Kunlar isib ketyapti, to'ylar qizib ketyapti. 3-4 soat qoldi deb kiyov xursand bo'yapti. Yonimdan ey dildor, ey dildor. Kechalari